Oldinlari mehmon kelganda do'stlar xon taxtalar mana shunday holatda turardi, kelib o'tirishardi, o'tirib ketishgandan keyin yig'ishtirib ustini tozalab ketaveradilar do'stlar. Endi sizlarga yangilik do'stlar, mana shunaqa taklanadigan transformer xon taxtalar o'zimizda bo'ladi do'stlar. Buni afzallik tomoni do'stlar, domda yashaydi xon, safarga chiqadigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, juda ham zo'r holatda bo'ladi do'stlar. Xohlaganlarcha bemalol yig'ishtirsalar ham bo'laveradi. Eng asosiysi do'stlar, Ramazon oyiga sovg'a qilaman deb yurgan akalarimiz uchun juda ham zo'r bo'ladi do'stlar. Sinizga, opangizga yoki bo'lsa ota-onangizga shunaqa xon taxtalar olib beradigan bo'lsa ham do'stlar, do'stingizga ham sovg'a qiladigan bo'lsa, butun umr esdan chiqmaydigan bo'ladi do'stlar. Eng asosiysi do'stlar, bular taklanaveradi ham, yig'ishtirib sachilaveradi ham do'stlar. Buni kattaroq razmer desa bo'ladi do'stlar. Xo'p, taklangan holatiga keladigan bo'lsa do'stlar, 75 ga 90 hisoblanadi. Ochilgan holati esa 1.5 ga 90 hisoblanadi. Kichkinasi bor do'stlar, shu turishga keladigan bo'lsa do'stlar, 75 ga 60 hisoblanadi. Ochilgan esa 120 ga 75 bo'ladi. Buni narxi 450 ming so'm, buni narxi 550 ming so'm. Menga kattaroq kerak degan bo'lsa, 1 ga 2 metrli bo'ladi do'stlar. Buni narxi 1 million so'm chiqadi. Materiallari terak, sasna, undan tashqari paneldan foydalangan bo'ladi. O'zbekiston bo'ladi. Dastlabki faqatgina kelishilgan holatda bo'ladi do'stlar. Pastda nomerlar qoldirib, kimga shunaqa transformer xon taxtalardan kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerga aloqaga chiqaverasizlar.